Ой, маңге қарашоппам, сен саң қыдырып жүріп қана. Ой, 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 ой. Кету бізу? Енді білесің, бір нәрсе есімге түсіп қалды, жолда. Маңге не сізге түсіп? Е, құрып кетті көр, анау чығыл масаласы яна есімге түсіп қалды. Ой, яна, қой, шошмай тұрсыншы. Маңге қарағын. Ой, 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 ой. Ой, ішімге алау кіріп қалды, ю. Хоулығып, ой, тауба. Шығып кету. Сашынан үй, албатта, ярым жолдан қайтып келдім ба. Бір іш қыламыз. Мақыламыз. Білесің ба? Ирені жолға аласың. Chiroyli qilib uni shunaqangi yo'lga olginki, erining yonida adenga cholga, mana sassiq cholga parvona bor. O'z jonimga tepib ketdi, oy bilasizmi? Cholga ovqat beraverma hadib, har 2 soatda ovqat, har 2 soatda ovqat beraverdi, ovqat qanaqa bermaysiz? Deb bahona qil. Tushundingmi? Ha, hadib unga yaxshi qaravermagin. O'shanda cholni o'zi shunday qo'l qo'yib berganini bilmay o'zi kasal bo'lib qolgan ham yaxshi bo'ldi, hatto uylanib olardi, bilasiz. Voy, agar uylanganda sallarga hech narsa qolmasdi o'ydan. Men nima desam shunaqiga senga yaxshi bo'ladi. Bilasanmi, cholni o'zini bezdiramiz. O'zi bezgandan. Voy, shunaqangi qilamizki, bechora o'zi shunday qo'l qo'yib, qariyalar o'yiga boraman deganini bilmay qoladi. Shunaqa bir ona toifalarimiz bor, onalarimiz bor, ayollarimiz bor. Hali balkim yetarli o'quvga ega emas. O'qigandir. Tasavvuri bordir, tushunchasi bor, lekin o'sha narsani bir analiz qilib ko'rmagan. Xohlagancha o'zini aqlli deb biladi, xohlagancha o'zini bilimdon deb biladi, xohlagancha o'zini tajribali deb biladi, qiziga o'zini hukmini o'tkazishga harakat qiladi. Har bir xonadonning qizi or nomusi uyati. Qizim, borganda qaynatang duosini olgin, qaynananing duosini olgin. Endi sen bizniki emassan, sen shu xonadonning a'zosisan. Shular nima bo'lsa, sen ham shu menga aytavermagin. Men haqqim yo'q. Uni familiyasi boshqa. U xonadonga buyruq berishim, tarbiya, nasihat berishga haqqim yo'q. Men u xonadonning a'zosi ham emasman. Qizim, shunga ko'nikib yashagin deb aytadigan ona. Menga qara. Bilantirma, kuyov kelganda kuyovni yonida juda ham chiroyli bo'lgan. Voy adajon, voy adajon, sizdan o'rgilib ketdim. Siz bor ekansiz, mana biz shuna yashaymiz degan. Tushundinga? Mani gaplarimni hammasini qilgan. Shunga qaytib keldingmi endi hozir? Men seni o'ylayman-da qizim. Agar senga hech narsa qolmaydigan bo'lsa, bilasanmi, men kuyib ketaman-u boraman. Gapimni quloqingga oldingmi? Yaxshilab eshitdingmi? Xo'p, xo'p, bilib qo'ygin. Kuyov kelganda kuyovni yo'lga olasan. Tushundinga? Yaxshi gapirasan. O'rgilib ketay deb aylanib o'rgilgan. Otasiga ham parvona bo'lasan. Ana undan keyin sekin xo'jayiningga tushuntir. Otajonisi, bolalarni dars qilishiga, sizni ishga borishingizga, meni ham mana shu bironta ishlarimni qilishimga sal xalaqit bo'ladi. Nima deysiz, otajonisi deysanda? Ma'lum ekanlar. Qo'ndiramiz unda. Bu yerda ona bilan qizni maqsadi bitta. Agar shular boshida tarbiyani bitta onasi bolasiga tarbiyani vaqtida yaxshi bermagan bo'lsa, bularni maqsadi bitta. Nima? Ana shu uyni o'ziniki qilib olish. Yaqinda bitta oila keldi, xuddi shunaqa holat. Odam achinasanda, nima qilay deydi. Shunda telefon qiladi deydi, bor xaladeligingni och. Qarachi, nima bor xalajonligingda? Shunda xotinim keladi, xalajonligi ochadi, telefondan aytib turadi. Bitta kalbosa bor, kalbosa bor, yo sir yo'q, yo masalan nimasi yo'q, hamma narsani po detalni aytib turadi qaynonamga deydi. Bir soatdan keyin qaynonam keladi deydi. Ana deydi, men bunaqa qiz bilan yashamoqchi emasman, ayol bilan deydi. Demak, ertaga men ham ayolim xuddi onasiga o'xshaydimi deydi. Demak, maylanib bordi. Xapalashdi, uyiga bordi, bir oy yashadi, ikki oy yashadi, axiri haligi kelin dod dedi, kim mani olib ketdi, man ming marta qulluq qilib yashayman sani xonadoningga. Man ahmoqman onamni gapiga kirib, mana senga shuncha tazyiq o'tkazdim, sani shuncha xorladim, ming afsus ayb o'zimda ekan, manda ham emas, onamda ekan dedi. Esingizda bo'lsa, qaysidir ibratli ko'rsatuvlarning birida kelin qaynonasini mana shunday xo'rlaydi. U real haqiqatmi yoki ibratli hikoyami bilmadik-ku. Mana bu, siz kuzatayotgan iymonini yeb qo'ygan kelin va uning onasi ayni zamondoshlarimiz. Yarashtiruv komissiyasi a'zolari ularni qilmishlarini bizga hikoya qilib berar ekan, hayrat ila yoqa ushladik. Nahotki o'zim bo'lay qabilida ish ko'rishlik insonni odamiylikdan shu darajada yiroqlashtirsa. Ismlari o'zgartirib berilayotgan kimsalarni manzilini, ular haqida bizga murojaat qilganlarni shaxsini sir tutishni lozim topdik. Muhimi insonlar shu hayotiy haqiqatdan ibrat olishsa.
Dede, kasasını sıkacağım tanagiz kemi diye. Yudaliz uydu bizi yaptı de. Maşallah yudala uğur, beni bollarımdan yuhturasın, bilasın mı? Kanaka kesel, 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 yüzünü sorursan, beni çıkara keselmez ben. Karnım aç. Vay. Üstü atı geldim yok ettirekten beri. Çaylarla geldi mi baya? Kanı içim, içi bu değil çayınızı. Kanı çaynede çaylam yok ki hanım. Ay tövbe, çaylam içi taşı. Birdim demeyim naka. Bu nolar da... Sizden benim başka işim yok mu? Kattım nolar diyen korkuyu. Çişime mötüme yaptım nolların gel. Yumuşakla hiç hem kattıkamaz dede. Sizden başka işim yok mu? Ben hala çay yapıp ki, hala okat yapıp ki. Baya okat birdim ki. Çay diyen bir pes içip koyup sizi. Hiç çay içkenim yok kızım, bugün tüstü atı genim yok. İnsan var misaller de. Bütün yüzümge salıp yolgan geplerdim, yolgan muhtarlar geplesem. Hala kesel değilsen. Hala onu yiyip koydu, bunu yiyip koydu insan. Kana keseller oldu, insan bağ mı senler de? Yudali, sizde kesel yok şey yapsa. Dede, doktoran bir kar getken yok. Avukat sop koydum. Ağzı bu sop gelemez, ha? Şaşılmayı durayım. Onun geçe ben bunu yiyip durayım. Az çay demlep geleme. Şimdi küller başında bağırıyım, bilme kendim sana. Akıllar. Hayda onların bu okattı. Oyun okat yok dedi ki, ertelikten beri tutatı gelmiyor. Yok dedi ki okat sorasam. Sizlerden konularını açtı mı? Asal kızlarım. Ben çay yap geri et ben. Ay. O kattı kattı mı değil? Hani beni yaşırıp o kadar geri etsin ama. O kattı beni dediğine yok koyuldu mu? Ben oğlum var koyakalmasın ben. Dede şunu da canım getirdiniz, okuyayım yakın. Dedem karnıları aç. Şaşmasınla başka avukat kılıyıp ben. Dede yenime iyiydi gazı kesin. Uzun avukatını bir. Yapsız, yapsız. Uşa otanı aç koyup. Ya otaga shuncha tazyiq o'tkazib nima erishmoqchi? U nasibaga yarasha bo'ladi hamma narsa. Mana uni uquvsizligi. Nasib qilsa bo'ladi hamma narsa. Taqdirga bog'liq hamma narsa. Lekin bu duo olmasdan qon qaqshatib, och qoldirib agar kuni shunaqa o'tadigan bo'lsa, u hech qachon manfaatiga erisha olmaydi. Baraka ham topmaydi, unum ham bo'lmaydi bu xonadonda. Bolaning tarbiyasi ham ulardan o'rnak olayotgan bola ham keyingiz aytadi-yu, al qasosi minal haq deydi. Vaqti kelib bularga bola chaqasidan qaytadi bu narsa. Yig'lamayman. Dedi. Yem zaniki. Yemayman qizlarim. O'zingizga qondaring, o'zlaring yeylar. O'zlaring nasibalari qizim yo'l. Men amal mana noliyman. Mana noliyapman. Yopish urmalaring, qani yur. Dadangiz o'tiraveradi. Mana choyingiz. Bolalar ovqati. Qani o't. Yuqib qolib kelsanglar men doktorga borsam. Bolalarni o'ziga ber nasibasini ichmayman. Ichvoring. Ichmayman. Tol olib ket. Men olib ket ovqatingni. Darvoqa. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Kelinga tarbiya bergan onaning ham ahvoli shu qizi kabi bo'lgan. Kelsa ayol qachonlardir qaynona yoki qaynotasidan zug'um ko'rib, endi ularning alamini kelinning qaynotasidan olayotgan bo'lsa ne ajab. Biron nima bo'lganda ham sochiga oq oralagan ayolning qizi hayotiga aralashishga, o'zicha hukm chiqarishiga qay darajada haqli. Kim ekan qizim? Voy oyjon, o'rtog'im kelib. Voy mana, kel o'rtoq, kel. Voy juda yaxshi-da, voy.
Assalomu alaykum. Keling qizim, keling. Qandoq so'pa yaxshi. Assalom. Kesalomamsiz. Qizim, sog'lar yaxshimi? Charchamasan? Keling, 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 men kutdim. Qani kelmadingmi? Voyma, oyjonimga ovqat qilib berib, keyin kiyinaman. Oyjon nima ovqat qilib bering? Voy, hozirgina ovqat yedim-ku, qizim. Voy, ovqat kerak emas. Siz tezroq kiyiningda borib kelavering. Yo'q, o'g'limdan ham ruxsat olib qo'ydim. Voy. Ha, bemalol borib, lekin o'g'limni kelishidan oldinroq kelib ovqatini qilib qo'ying kechqurun. Xo'p bo'ladi, oyjon. Xo'p. Rahmat. O'zimni qizim-da bu, o'zimni qizim. Voy, o'zim oyjonim. Voy, assalom. Yaxshi ko'raman. Sal qizim. O'zimni qizlarimdan ham yaxshi. Boring qizim, qan tez-tez boring, tez kiyining. Shukrki, insofli, oqibatli kelinlar ham bor. Ularning tarbiyasini barchaga o'rnak qilib ko'rsatsa arziydi. Xalqimizning yomg'ir bilan yer ko'karar, duo bilan el ko'karar ibratli naqli hamisha ular uchun dasturi amaldir. Biroq hamma ham bunday hikmatlar ma'nosiga tushunmaydi. Ayrim kamchiligi bor qizlar haqida to'xtalamiz, lekin maqtashga arziydigan qizlarimiz ham bor. Xonadonni obod qilib, o'sha xonadonga qut baraka olib keladigan qizlarimiz bor. Xudo deb masalanda, endi oilam mana muqaddas oila, mana shu oilani men saqlab qolishim kerak, shirin shakar farzandlarni dunyoga keltirishim kerak deb kechayu kunduz o'ziga yaxshilikni ravo ko'rgan, eriga, oilasiga, qaynona qaynatasiga yaxshilikni ravo ko'rgan qizlarimiz ham bor. Mana shunaqa qizlarimiz tushgan xonadon obod bo'ladi. Shunaqa xona tushgan qizlarimiz qaynonalari xuddi bir o'zini farzandidan da hali yuqori bir mehr ko'rgan bo'ladi. E'tibor ko'rgan bo'ladi. Xizmatini qilgandan keyin yaxshi ham men o'g'il farzand ko'rgan ekanim. Mana kelinim qo'lidan shuncha shirin shakar ovqatlarni yeyman. Yaxshi mana farzandlarni tug'ib berdi. Mana navaralarimni ketidan hurmat shunchalik obro' e'tiborga ega bo'layapman deydigan qaynonalarimiz bor. Albatta bu endi qizlarimiz nima deydi? Hayot ularga har tomonlama ta'sir qiladi. Balkim o'sha qush uyasida ko'rgani bilandir, onasi, iboli, xayoli, balkim o'qimishidir, balkim tajribasi bordir. Qarang, mana bunaqa qizlarni hamma ham orzu qiladi. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, doda, rahmat. Mana yaxshi o'tdilarmi? Ha, yuribdi. Kelmadilar madan. Ishdalar-ku, bilasiz-ku. O'shanga ko'rinmadan edilar. Bor. Sizni olib ketgani keluvdi o'zi aslida, oyim bilan. Yaxshi o'tirsinlar. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Sog'ladingiz yaxshimi? Nima ranglaringiz bir ahvolda? Uzunsiz? Qarichilikda. O'zimdan ortib mana xabar ola olmayapman. Ne ranglaringiz unaqa? Uzoq ketdilaring juda. Oling. Oling, choydan iching. Oling. Men bilan o'zim pishirdim-da o'zingizga. Sizga deb pishirib keldim. Oling. Oling. Oling, issiq suv iching. Unaqa suv qo'ymay oling, iching. Oling, bo'ldi. Rahmat, bolalar. Ye mana, senga ham qoshiq olib kelishgan ekanman. Yuring, oling, o'zingiz yuring, ovqatlanib keldim, o'zingiz bemalol yuring, issiq ichi, siz yaxshi ko'rgan archu mastavalarni qil, oling, juda ham mazali bo'ldi, qo'ling shirin-da qizim, oling, osh bo'lsin, mazangiz yaxshimi o'zi doda, ranglaringiz ham oqarib, ukam qarayapti-mi sizga, hadi, qola qol so'raydimi sizdan, kiradimi ertalab ishga ketyapman, keldim deydimi, yaxshi o'tiramiz. Ukamni oldida degan, chiroyli gaplar gapirardi. Nega biroz aytmaysiz shuni? Menga ovqat qilib berdim, ko'niksigan ovqat berdim, pishirib somsalar olib berdim dedi. Butun yolg'on gapirardi. Ukamni oldida maqtanardi shunaqa. Ketishi bilan hattoki yonidagi tutgan ovqatni tortib olib ketardi. Olib ketaman o'zim sizga. Qayerga kelin bo'ldi, insof degan narsa yo'qligi meni shunday xarob qilish kerak. Oling, men bilan yeng, oling. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Voy, assalom. Tinchmisizlar? Yaxshimisiz? Ha, tinchlikmi? Ovqatlarni bo'tiribsizlar. Dada, choyingiz bormi? Ha, choyingiz bormi? Biz kelgandan keyin choyingiz bormi deb so'raysizmi? Voy, nima deganingiz bo'pti? Men kelganimda shu anaqami aytyapsizmi gapingizni? Qayerdan chiqdi bu gap? Ha, qo'y qizim. Qayerdan chiqmaydi? Ahvollarini qarang, qarayapsizlarmi? Voy, endi nima? Kelinmisiz? Qaramasanglar olib ketayman. Men qaramasam kim qarayapti siz? Endi-endi kelyapsiz. Qaragan ahvollaringizni shunaqalami? Nega nima qildi dadamga? Ahvollarini qarang. Ha, qizim, qo'y o'zingni bos, qo'y qo'y urushma, men yaxshi. O'zrasiz, tez-tez kelarga bo'lib qoldingiz. Opa, to'g'ri-to'g'ri narsalar bilan tinchlaymiz-ku. Adam uchun kelyapman. Dadam biror narsa dedilarmi? Hali hech narsa deganlari yo'q.
ko'rib turibman, o'z ahvollaridan ko'rib turibman. Ok, keyin choyingiz bormi? Choy damlab kelaman. Damlab oldim choyni. Men hayron bo'lyapman, siz tez-tez kelyapsizlar, to'g'ri-to'g'ri narsalar, pechoniylar. Men yo'qni yashirib-yashirib yegizib ketasizlar. Bu maqsadingiz nima o'zi? Bekor kelmayapsiz. Siz odam borida qo'yasiz-da narsangiz, odam ketgan ekan olib chiqib qo'yasiz. Yonlarida o'tirib yegizib olma. Olib kelgan narsam. Qo'y qizim. Bekor kelmayapsiz. Qo'y deb shu ahvolga keldingiz-da. Nimaga kelyapti bu deydi? Qanaqadir budim fikri bor deydi. Qanaqadir deb otamning ilojini bo'lsa deydi, shu qizim choy damlab keling desa ham demaguncha chiqmaydi choydi. Nima to'g'risida gaplashar ekan ular? Qani, gapini eshitib bo'ling. Choy damlab keling deydigan bo'lsam, shosha-pisha chiqadi, hayoli shu yoqda bo'ladi. Qani dadam bilan bu nima to'g'risida gaplashdi? Bu qizi nimaga keldi? Bitta uydim o'zini chiqib olmoqchimi yoki ko'chib kelmoqchimi yoki bo'lsa pul mulak. Sen ham shu boshqa uydan masjidga kelib tushgansan-ku, sen ham shuni o'zingga o'rniga qo'yib ko'r. Sen ham o'zingni uyinga vaqtida borasan. Meni bilishimcha bu hamma narsa tarbiya, aytdim-ku tarbiyaga bog'liq narsa bo'ladi. Kim keldi ekan? Voy, keling, qo'shni, keling, keling. Keling, keling. Keling. Qancha yaxshimisiz? Bolalarim yaxshi. Kiring, kiring, uyga kiring. Yo'q, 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 rahmat, shoshib turibman. Opa, ozgina berib turing. 200 mingcha kerak bo'lib qoldi. Yana ya? O'tib keling. Menga qarang. O'tgan oy olganingizni ham hali qaytarganingiz yo'q-a? Voy, opa, namuncha o'sha bergan pulingizni gapirib beraman. Pensiyam kelishi bilan beraman. Hey, keling. Men sizga bitta gap aytay. Men sizdan ancha kattaman. Meni sizga gapirishga haqqim bo'lsa kerak. Voy, mahallaga chiqib bir gaplar eshitib keldim. Ey, qizingizni bir yaxshi oilaga uzatgandingiz. Voy, otasi sal mazasi yo'q ekan. Voy, namuncha bu ona bola ikkovlar u qariyani shunchalik xor qilib qo'yibsizlarmi? Mahallada meni mavzuimdan boshqa, bizning mavzudan boshqa mavzu qolmadi mahallada. Endi bizga osilib oldinglarmi? Voy, insofam kerak. Jonimga tegib ketdi-yu bu sassiq jon. Voy, to'g'ri. Uni qizim bechora javhari bo'lib ketdi-yu, tagini tozalaydi, ovqat qiladi, kirini yuvadi. Hamma yo'qda qizim bechora ezilib ketdi-ya. Qo'ying, qariyalarning duosini olsa, duosi duosi ham kerak emas o'sha. Siz qarimaysizmi? Hamma joyda. Men bilan ishingiz bo'lmasin siz. Voy, to'ba. Shunchalik nima qilib qizim bechora ezilib ketdi-ya. Shunday qo'li kosa u sot supurgi bo'g. Qaytdan ham shu xonadonga quda bo'lgan ekanman. Qizim bechorani shunday. Faqat qizim erga tegmagan. Cholga qaragani shunday erga tekkan ekan xolos. Voy, nima bo'pti? Hammamiz ham qarimiz. Mana meni kelinim lom lom demay shunday xizmatimni qiladi. Kuniga duo qilaman shularni. Opajonim, siz kelinni juda yaxshi joyda olgansiz. Ha, qo'ying. O'shaning uchun men juda yomon odamlar bilan quda bo'lganman. Siz aql bo'ying qizingizga, aql bo'ling. O'sha cholga qarasin, duosini olsin. U hamchi, voy bu o'tkinchi dunyo, qo'shni. O'tkinchi dunyoda qizim bechora 4 kunlik dunyoda butun yoshligini shu cholga qarash bilan nima qildi? O'shaning uchun men aytganman. Bu cholni yo'qotish kerak. Qariyalar uyiga berib yubor deganman. Ma'nimat, ularni ham yashayotgani, unday qilmang, qo'ying. Voy, o'zingizga qaytib qolmasin, qo'shni. Ovozingizni, og'zingizni yelyasini, qayerdan topdingiz bu gapni? Ay, tovba. Astagfirullah, Xudodan qo'rqmasa ekan. Siz o'zingiz keliningizni shunaqangi joydan olib, albatta siz qorni to'q odammi? Qorni ochdan xabari bo'lmaydi. Mana shu o'rinda men onalarimizga aytardim, agar shuni o'rnida san yaxshi tarbiya ber, yaxshi maslahat ber, to'g'ri yondash, nima bo'lganda ham oila muqaddas-ku. Ertaga seni orqangdagi farzandingga o'zini otasichalik kim otalik qila oladi? Kim boqadi unga? Kim kiyim kechagini qilib beradi? Begona kelib hech qachon qila olmaydi. O'shaning uchun baribir nima bo'lganda ham buni turmush deydilar. Yaxshisi ham bor, yomoni ham bor turmushda. Hammasiga sabr qilishing kerak. Hammasiga chidamli bo'lishing kerak. Bor qaynanangni ko'nglini ko'tar. Bor ularni holidan ahvol so'ra. Bor birga ering bilan ularni duosini ol deydigan biz o'sha ona bo'lib shakllanishimiz kerak. Albatta, hayot sinovlarga boy. Undan kimdir to'g'ri xulosa chiqarib ibrat olsa, yana alla kimdir bu mashaqqatlarga dosh bera olmay yo'ldan adashadi. Manfaat yo'lida turli qing'irliklarga qo'l uradi. Alal oqibat buning jazosini ham tortadi. Qarangki, bu ona bola o'g'liga dadasi bedavo dardga chalinganligi, uni zudlik bilan qariyalar uyiga joylab qo'yissa, bir yo'la davolanib, o'sha yerda halovatda yashashini aytishni rejalashtiradi. Kelin ham fursatni boy bermay, erini ko'ndirishga harakat qiladi. Dadasi,
Bitta gapim bor edi. Nima gaping bor? Nabiy zanani bilan bilasizmi qanaqa chiqqanini? Qanaqa chiqibdi? Yaxshi chiqmabdi-da. Tuberkulyozga yaqin ekan. Qaratmasa hozir tuberkulyozga o'tib ketar ekan. Shamollaganlar. Qanaqa tuberkulyoz? Shu jonimga dedi, mashhurdaligingizda hech qanaqa shamollamaganlar. Har kuni yo'taladi. Siz ishda bo'lasiz, qattan bilasiz. Aytdik, shunda mashinada jonimga dedi yo'talishlari. Shunda yo'talgan tupiklari kelib yotibdi. Uyga siriq solaverib, bolalarim uyqu qolmasin deb. Qizlaringizni o'ylang, dadasi, qizlaringizni o'ylang. Bir kimati yo'talyapti, lekin tuberkulyoz emas. Qizimni mana o'yniga o'ylamayman, mana nega o'ylamayman qizlar? Biz mayli qizlarga yuqadi, immuniteti past yosh bolalar tez qabul qilib oladi. O'shuncha aytgan joyimga olib boraylik. O'shida davolanib keladilar. Nega meni tushunmayapsiz? Davolanishgami? Ha, davolanib, o'shida davolanib o'tiradilar. Borib-borib ko'rib turamiz, aytdim-ku sizga. Davolanishga bo'lsa, davolaymiz. Yana opajoningiz ham kecha keldi. Keldilar opa. İşte bolasi qattan bilasiz kelganmi? Yetmaganligiga qattan bilishim kerakmi? Keldiradim. Bugun yetolsa kecha ovqatlar qilib bekorga kelmayapti dadasi, bilasizmi? Shunday qilib keladi ovqatni. Ha, yuravering, shunday qilib keladi. Unda masalan Landa urib yuravering. Mana shu uyni olib qo'ysa, keyin ko'chada qolamiz. Endi nima deyapsan? Nega qo'yib? Pochingizni bilmaysiz, dadasi, pochingizni bilmaysiz. Bekorga jo'natmayapti opajonni, to'g'ri-to'g'ri ovqatlar bilan. Dadamni sekin imijimiga kirib, uyni nomiga o'tkazmoqchi, bilasizmi? Pochcha bunaqa odam emas, qo'ysangchi. Men bilmayman. Notariusga borasiz. Hamma narsani dokument tayyor qilganiga dadam olib shunday qo'l qo'ydirasiz. Uyni biz nomimizga o'tkazib olaylik, dadasi, ko'chada qolamiz. Pochchamiz bizdan oldin hal qilmasin shuni. Bekorga kelmayapti opajoningiz. Siz bilmaysiz, yuraverasiz, ertalab ketib kech kelasiz. Men bekorga gapirmayapman. Mayli, men bugun bir ishda bir maslahatlashay deb biladigan odamlar notarius bo'lmasa. Xudoga shukr, meni ham gapimga kirar ekansiz-a. Hammasi tayyor qilingda, dadam shuni olib borib qo'l qo'yas, bo'ldi, hadib olib borib kelavermaysiz. Hech qachon ayolga hamma narsani yaratib berish kerak emas. Sen birovni farzandisan. Xo'p, kelibsan, ikkita farzand ko'ribsan, uchta farzand ko'ribsan, lekin sen oilani mulkini muhokama qilishga, oilani mulk masalasini sen, masalan, eriga ko'tarib, bundoq qilamiz, undoq qilamiz deyishga qanchalik haqqi bor? Masalan, men haqqi yo'q deb bilaman. Haqqi yo'q, chunki ota-onaning ota-onadan qolgan meros. Farzandlar xohlasa bo'lib olsin, xohlasa o'zlari murosa qilib, masalan, mana kichkina o'g'illiki yoki katta o'g'illiki deyishi mumkin, lekin bunga masalan ikkinchi bir begona shaxs u keldi, begona oilani farzandi. Men oilani farzandi bo'lgan bilan uni da'vo qilishga haqqi yo'q merosi. Mana qarang, qanaqa tarbiyani yo'qligi. Demak, shunaqa tarbiyasizlik qilyaptimi? Baribir er aytish kerak, yo'q, sani vazifang emas. Senga bu narsani hech qanaqa aloqasi yo'q. Keladigan singlimni ham, yo opamni ham sen hech qachon yo'lini to'smaysan. Shundoq qilishing kerakki, biz o'zimiz murosa qilamiz deydigan bo'lsa, o'sha ayol bo'ysinadi eriga. O'sha ayol aytadi, "Mani makrlarim o'tmadi, demak bular yana ham inoq bo'ldi. Bular mendan ham aqlli yaxshi ekan. Bular ko'proq bunaqa tarbiya olgan ekan" deb so'zsiz o'sha erini hali nimasiga talabiga bo'ysinadi. A erkaklarimiz soddalik qilib, bilib bilmasdan haqiqatan ayoli mani deyapti, menga achinayapti, bola chaqamga achinayapti deb agar shu yo'lda tutadigan bo'lsa ertaga uni ham qancha masalan hali xudoning oldiga gunohga botib qoladi. Aytgan joyimga dadam uchun tutamiz. Eshitdingizmi? Bir marta meni ham gapimga quloq soling. Men ham bekor gapirmayapman. Dodamni qayerga jo'natmoqchisizlar? E? Sen hali maktabga ketmay gap qo'yib o'tiribsanmi? Davolashga bekorga olib boraytganimiz yo'q. Kech qolasan maktabinga. Choy ichdimi bu? Choy ichdimi? Bilmayman. Bor, ishingni qil. Maktab vaqti bo'lib qoldi. Gapirmasdan. Dodamni qornilari och. Men kelsam ovqat yeyilla. Men bermaguncha ovqat yemaylla. Siz bilmaysiz, ada? Yo'q, nimalar deyapti? Voy, qornilari och. Nimalar deyapsan, qizim? Qanaqa har doim vaqtida ovqat beraman dodangga? Vaqtingda ovqatni o'zi? Har doim issiq ovqatlarni qilib beraman. Bor, ishingni qil, nimalar deyurasan? Gap qo'ylagan yetmagandek. Choyini ichib. Gapiraveradi. Maktab kelib olmay ish. Issiq ovqat yeyotdilar o'zi. Har kuni xohlagan ovqatlarni qilib beryapman dadasi. Siz nimaga ishonmayapsizmi menga? Siz o'sha men aytgan ishlarni bitirib keling. Notariusni ham to'g'rilab keling. Hammasini taqqiganiki dadam olib borib shunday qo'l qo'yib turib kelasiz, bo'ldi dadasi. Aytaman, bugun boraman o'sha ishxonam deb notarius bola bor. O'shanda gaplashib ko'ring, maslahatlashib olaydi. Kech bo'lsa vaqtliroq kelaman, bugun bo'lmasam shu narsani gaplashib olaman. Bo'pti, hal qiling, boring. Tez esingizdan chiqmasin. Kelinni gapirishining sababi bu oldindan buni tarbiyasi buzilgan. Buni ota-onasi hayotdan nima qilib turadi, yo bo'lmasam erini yomishadi. Shu xuddi hamma narsani olib qo'yibdi, bu ko'chada qolibdi.
Şunun için asosan tarbiye bağlı, onun otanası ki yaşayan muhtiki bağlı bo'ladi. Şunun için bize şunların ilacı var ki özümüzü, ailemizi konuktirişke, birikişke hareket edilmiş. Eğer o bizden aileye konukmasayken, oturmasayken hiç kaçan o doğru yolda bulmuyordu. Her bir şey otasını, ya anasını, ya akasını, ya ökesini, ya duga anasını yapıp kulağı saladı. Kızlardan havatırge düşken erkek tez fırsat içidi. Uyini o'z nomiga rasmiylashtirishga erishadi. Endigi harakat padarini keksalar uyiga joylash. Bu ko'ngilni xira qiladigan daqiqalar ham afsuski yetib keldi. Voy xudo, namuncha vahima qildingiz? Tavba xuddi o'limga jo'natib turgandek, sizni yaxshi lechenya qiladigan joyga, davolanadigan joyga jo'natyapti. Bolalardan xavotirdamizda, to'g'rimi kuyov? Tuzalib kelasizda, yaxshi bo'lib kelasiz. Nimaga ota-onangga buni gapirasiz? O'zimiz qaraymiz dadamga. Voy hey, kuyov, biroz gapirsangiz bo'lmaydi bolalaringizga. O'chiring, bo'ldi, jim bo'ling. Voy hey. Bo'ldi, yetadi. Voy bo'lay. Voy kuyov. Men nima qildim? Hamma narsa siz qildingiz. Siz qildingiz hamma narsani. Dadasi nima deganing? Bo'xtadan jim o'tir. Keting oy uyingizga boring. Voy hey, bo'ldi. Boring bolalaringizga qarang, nevarangizga qarang. Bu yerda o'tirmang. Voy hey, bo'ldi. Tursan ham bor. Ishlaringni qil borib. Kerak bo'ladi. Hiç qayqa ketmaysiz ada, hiç qayqa ketmaysiz. Men o'zim qarayman sizga. O'zim qarayman. Ishga ham bormasam ham mayli ada. Mash issiq uyingizda o'tiring, mash nevaralaringiz bilan. Hech qayqa ketish yo'q ada. Meni kechiring bu ahmoq bo'lsiz. Kechiring meni ada. Shu uchun men ko'proq erkaklarimizga achinaman. Yigitlarimizga achinaman, o'g'illarimizga achinaman. Ular juda ham zukko bo'lish kerak. Xalqimizda naql bor. Ayolni makri 40 ta tuyaga yuk bo'lar ekan. Shunchalar makri kuchli ayollarimiz. Ayrim payt talabalarimizga aytaman, o'g'il bolalarimizga. Siz o'qishingiz kerak. Siz hayotni sabog'ini olishingiz kerak. Ertaga siz bilmaysiz kimga uylanasiz, xonadoningizga kim kirib keladi, uni makriga chidaysanmi, chidolmaysanmi, indamasdan bo'ysunib yashaydigan bo'lsang, ota-onangni ham, qavm qarindoshingni ham ancha san o'rtaga hali yo'qotgan bo'lasan. Mana shunga tayyor bo'lish kerak. Haqiqatan ham erkakning o'rni bo'lish kerak. Agar erkakning o'rni bo'lgandan keyin o'shanga loyiq ish qilish kerak. Ayolingga ishonyapsan, lekin uni nazoratsiz qoldirma. Qanaqa qilib sen ota-onangga qarayapti, mehrni qanaqa qilib beryapti, hurmatini qanaqa qilib qo'yapti. Hech qachon befarq bo'lmaslik kerak. Agar befarq bo'lmaganda onasi masalan otasi bunchalik xor bo'lmasdi. Ha. Bir qadam. Shu qadam qanday qo'yilishi kelajak taqdiringizni hal etadi. Zero keksalar ota rozi, xudo rozi degan gapni bejiz aytishmagan. Shunday ekan, uyimizning farishtasi, davlati bo'lgan keksalarni qadrlaylik. Ularni rozi qilsak, uyimizda baraka to'laveradi. Martabangiz ulug', qadringiz baland bo'lib, elu yurt ichida solih farzand bo'lasiz. Omon bo'ling.